Assalomu alaykum, qadrli YouTube tomoshabinlar. Atrofda 8 million, 8,5 million so'm sotilayotgan 17 ot kuchli 192 motorli motobloklarni endilikda agroservis do'konidan 7 million 500 ming so'mga xarid qilib olishingiz mumkin. Aytib o'tganimdek, 192 F motorlari bilan jihozlangan starterli kalitda zavod bo'ladigilar narxlari 7 million 500 ming so'm. Atrofda 8 million, 8,5 million so'm sotilayotgan 17 ot kuchli motoblokni olgan bo'larmidingiz yoki agroservis do'konidan 1 yildan garantiyalari bor texa firmani Germaniya texnologiya asosida ishlab chiqarilgan 17 ot kuchli motoblokni 7 million 500 ming so'mga xarid qilgan bo'larmiz. Komplektda 5 qatorda 10 qator freza va oldi tomonda juda ham chiroyli qilib ishlangan faralari hamda akalar starterli modeli yoqilg'i turib benzin baki 5 litrli soatiga yarim litrdan boshlab 8-900 grammgacha benzin rasxod qilib beradi. Xo'p, yurishlari aytib o'tganimdek, xohlasalaring kalitda zavod qilsalaring bo'ladi, xohlaganlaring oldi tomonida zavod qilsalaring ham bo'ladi. Xo'p, reduktorlari katta, chiroyli va sifatli reduktorlardan qo'yilgan. Orqa tomonida qishloq xo'jaligiga suv nasos, karsir apparatlari hamda kichikkina jatkalarni ulab ishlatsalaring ham bo'ladi. Balonlari katta, 6x12 yumshoq balonlari bilan jihozlangan. Xullas, akalar, maqtashga arzigulik, sifat tomonlama eng zo'r bo'lgan motoblok bu texa motoblogi. Shu texa motobloklarni kimda-kim xarid qilmoqchi bo'lsa, ekranda pastda nomerlarni qoldiryapmiz. Bemalol telefon qilib, optim narxlarda xarid qilishinglar mumkin. Aytib o'tdim, atrofda 8 million, 8,5 million so'mgacha sotilayotgan 17 ot kuchli motoblokni olgan bo'larmidingiz? Yoki 1 million, daji 1,5 milliongacha skidka narxlarida agroservis do'konidan 1 yil garantiyalari bor 17 ot kuchli motoblok olgan bo'larmidingiz? Kimga qiziq bo'lsa 7 million 500 ming so'm. Ekranda pastda nomerlarni qoldiryapmiz. Tezroq telefon qilaradigan joyi soni cheklangan. Video yoqgan bo'lsa beta like bosib qo'yishni unutmaysizlar. Boshqa turdagi guzinitsa apparatlari va boshqa turdagi 9, 15, 7 hamda shu motobloklarni salarishnisini so'raganlar uchun salarkali motobloklar atrofda 10 million 10 600 ming so'm sotilayotgan bir payt 17 ot kuchli salarkali motoblokda 8 million 8000 naqdchada ekanlar. Buni ham kelib behizola oladigan joy. Do'konda ichida shu motobloklar uchun barcha turdagi zapchaslari, gilza, porsin, gastro, splendros va boshqa turdagi instrumentlarimiz ham. Xullas, video yoqgan bo'lsa bitta like bosib, kanalga obuna tugmasini bosib qo'ysiz. Xudo xolisa 2-2,5 soat oralig'ida shu motoblokimizni olib chiqib, qirda, toshloq joyda bir qator yer haydashini ko'rsatamiz. E'tiborlaringizga rahmat. Donlaringiz sog' bo'lsin.